Jizzax viloyati Jizzax shahar Haydarbek Abdujabborov mahallasida istiqomat qilayotgan Gadoyev Oybek akani 2017 yil sog'lom o'g'li nogiron bo'lib qoldi. Assalomu alaykum. Va alaykum salom. Assalomu alaykum. O'zingizni qisqacha tanishtirsangiz? Men Gadoyev Oybek. 86 yil. Jizzax shahar Haydarbek mahallasida xizmat qilaman. Hozir to'g'ridan to'g'ri maqsadga o'tamiz. Farzandingizga nima qildi? Shu Samarqandga davolatishga olib ketgan edim. Cherepni davlina bilan oddiy shamollashtirib lechina yozib berishdi. Shuni oldik, shunday bo'lib qoldi. Cherepni davlina deb noto'g'ri diagnoz qo'yishgan shunday. Cherepni davlina deb bu yerda berdi. Jizzaxda obardi просто shamollagan deb shu sirop yozib berdi. Shu siropni oldik. Shunday bo'lib qoldi bu. Hozir davosi bormi-ke endi? Aytishdim, doktorlar nima deyshapti? Davosi bu vaqt kerak. Vaqt kerak. Shu har 3 oyda davolatib turish kerak, mablag'im yetmayapti meni. Xolos qisqa qilib aytganda, hozir sizga xulosa qilib aytganda, akamizni farzandlari nechinchi yil bo'ldi bu narsa? Noto'g'ri diagnoz qo'yib ketib, davolangani 1 yil. 2017. 2017 yilda farzandlarini bu yerda lechina diagnoz qo'yishgan, to'g'rimi? Samarqand o'sha diagnoz bo'yicha Samarqandda davolashgan, yani tekshirishmagan u yoqda, to'g'rimi? Tekshirishmasdan o'sha Jizzaxdagi diagnoz bilan davolashgan. Yo, bu yerda anaqa dedi, chirpni davlina dedi. Eqqa obarudim. Просто shamollagan shu siropni ichirib kolda olsang yaxshi bo'lib ketadi dedi. Qayerda xato qildi? Samarqanddami? Samarqand, Samarqand xato. Aslida qanday kasal bo'lgan ekan? Bu o'sha cherepni bo'lgan. Cherepni davlina bo'lgan. Tushunarli, Samarqandda boshqacha tashxis qo'yishgan. Shu sababli yosh farzandingiz ismi nima edi? Ochilov Alisher. Alisherjon hozir mana shu holga tushib qoldi, juda ham achinarli. Albatta hech kim boshiga tushmasin va Alisherjonga ham tez orada Allohdan shifo so'rab qolamiz. Bugungi chiqarishda videomizni chiqarishimizdan maqsad akamizga ozgina moddiy tomondan yordam kerak. To'g'risi oddiy ishda ishlaydilar, oyligi bilan farzandini davolashga qurbi yetmayapti. Shu sabab bizga iltimos qildi va o'zim ham to'g'risi ham savob bo'lsin, ham farzand tezroq tuzalsin degan maqsadda bugun mana shu videoni sizlarni e'tiboringizga havola etmoqdamiz. Alisherjonga yordam qo'lini cho'zsangiz, bu yer Oybek akamizni o'sha hisob raqamini qo'yamiz. Siz u yerga pul jo'natsangiz, xursand bo'lardik Alisherjon uchun. Albatta, farzand sizga ma'lum, hech narsaga teng kelmaydi, juda ham ajoyib aziz ne'mat hisoblanadi ota-ona uchun albatta. Sizning ham farzandingiz bordir. Albatta, bemor bo'lmasa, lekin hayotda ba'zan mana shunaqa xatolar ham bo'lib turadi. Shunday ekan, Alisherjonga yordam qo'lini cho'zmoqchi bo'lgan yurtdoshlarimiz ushbu hisob raqamga moddiy tomondan qo'lingizdan kelgan summada yordam bersangiz nur ustiga alo nur bo'lar edi. Aytadigan biror bir gapingiz bormi o'g'lingiz, o'zingiz, yurtdoshlarimizga? Shu o'g'limga ozgina yordam beringlar, yaxshi bo'lib ketsin. Shu gapim, boshqa gapim yo'q. Baribir Oybek akamiz ozgina hayajonda, ham ba'zi insonlar ichidagi dardini ochiq ayta olmaydi, lekin ko'rinib turibdi farzandini shu holatda ham tashlab qo'ymay davolashga harakat qilmoqda. Bu esa albatta Oybek akani yaxshi inson, mehribon otaligini ko'rsatadi. Albatta bunaqa narsa hech kim boshiga tushmasin. Qo'lingizdan kelgan ozgina bo'lsa ham yordam Alisher aka, Oybek aka uchun juda ham katta bir e'tibor hisoblanadi. Ruhan eng bo'lmaganda yengil tortadi. Shunday ekan, qo'lni qo'lga beraylik, birgalashib Alisherjonni oyoqqa turishiga yordam beraylik. Chunki buni davosi bor. Alisherjon aslida sog'lom bo'lgan, cherepni davlina deb bu yoqda shunaqa tashxis qo'yilgan. Aslida Jizzaxda to'g'ri tashxis qo'yilgan, hozir bilishimcha, surishtirishimcha. Samarqandda esa oddiy shamollashdi, boshqa bir sirop, kuchli sirop bergan. Kuchli bir siropni bergan. Endi nima deydi? Oybek akani ham buni, farzandim yaxshi bo'lsin deb o'sha dorini olib bergandan keyin bolada katta bir yomon tomonga, salbiy tomonga o'zgarish sodir bo'lgan. Shunday ekan aziz yurtdoshlarim, sizlardan yana bir bor o'tinib so'rab qolamiz. Qo'lingizdan kelgan yordamni bersangiz Alisherjonning kelajagi uchun, albatta Alloh sizning ham yo'lingizni ochadi. Bir yaxshilik
qilsangiz, albatta Alloh sizga boshqadan 10 yaxshilik qilib qaytaradi. Umid qilib qolamiz. Biz esa shu yerda sizlar bilan xayrlashamiz. Oilaviy xotirjamlik tilagan holda biz sizlar bilan shu yerda xayrlashib qolamiz. Xayr, omon bo'ling. Noto'g'ri diagnoz qo'yishdi. Shu oqibatda o'g'lim nogiron bo'lib qoldi. Qiyosi yo'q. Mehri bir daryo. O'xshasa o'ziga o'xshaydi O'zbek. Bolalariga-ku bildirmas, ammo dunyoda bolam deb yashaydi O'zbek. Aziz yurtdoshlar, o'g'limga yordam bersalaringiz, moddiy tomondan davolatishga mablag'im yetmayapti. Sizlardan iltimos, yaxshi odamlar ko'p. Shu o'g'limga yaxshilik qilsalaringiz iltimos. Bolasiga yordam bera olmasdan otasi chuqur istirobda. Hurmatli yurtdoshlar, kimgadir kimdir sababchi bo'ladi. Alisherjonni tuzalib ketishi uchun o'z hissasini qo'shmoqchi bo'lgan yurtdoshlarim diqqatiga Oybek akaning kart raqamlarini havola etamiz. Bola tilla bilan teng deyishadi. O'g'lim yurib ketishini Xudodan so'rayman va sizlardan yordam so'rayman. Iltimos yordam beringlar.